Assalomu alaykum akalar, ya'ni do'stlar, bugun sizlar bilan qanday qilib Minecraft'ga serverlar qo'shishni aytaman. Birinchi bo'lib o'zlaringa account ochib olasizlar. Men buni launcherda o'tkazishda ko'rsatganman. Birinchi bo'lib account ochib olib, keyin serverlar tortish boshlaysizlar. Serverlar men qana o'sha o'tkazaman, IP'sini nima qilaman, salaring. Mana na yo kamikka yozib qoldirgan IP mi yoki esa mana bu o'zi random nimalarni IP larni yozib qoldiray. Minecraft o'zi manitda mana shuncha serverlar IP'si bor. Mana shulardan xollagan bittasini yozasizlar. Manitdan mana versiyalar chiqadi. Shulardan xollaganlaringni bosib tanlaysizlar. Mana kirapti. Mana. Mana uni bosasizlar, mana qa ismini, keyin mana ikki IP'sini yozasizlar. Masalan, nasıl mola? Ki nokta. Nokta ki şu IP'sin yazı slash'ını alıp ki serverlerimin ne bu çıkardı. Yani uzun zamanı Mindstack serveriye kiriş taklasaların ne qilasizlar? Okay. Nuqta. My sex. Nuqta. O'z desalar. Mana kirib kela. Keyin serverlarda kirishdi. Register. Register deb mana shu email o'zing o'zlaring qana email kiritsalaring, login kiritsalaring o'shani oladi, keyin serverga kirgizadi. Keyin har serverga kirganlaringda shu emailni so'raydi. Unda video yoqqan bo'lsa like va obuna bo'lishni unutmanglar. Ko'rishguncha xayr. Keyingi video nima haqida bo'lishini kommentlarga yozib qoldirishni unutmanglar. Ko'rishguncha xayr do'stlar.